Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Sog' salomatmisizlar? Sevimli jamoa, yaxshimisizlar? Qandoqsizlar? Sog' salomat yuribsizlarmi? Xonadoninglar tinchmi? Charchashlar, zerikishlar yo'qmi? Siz Aydar konsert hududidasiz. Nima gaplar? Tinchlik, omonlikmi? Sog' salomatgina, yaxshigina dam olib turdinglarmi? Radar yo'q. Jonlaring omon bo'lsin, iloyim hammalaringga bugungi kun nima deydi, barokatli, sermazmun kelgan bo'lsin. Xonadoninglar, oilalaring boshiga sog' bo'linglar, ilohim. Omad, hamma faol bo'lsin, ilohim. Nima deydi, tanhomiz tanhodek bo'lsin. Город.